WhatsApp bolalar obunachilar, sizlar bilan yana men Minecraft Bekmurod O'z va Lola Hala Madrid. Bugungi videomizda men sayohatga chiqqanman, Lola chiqdi deganimda chiqmadi, mayli. Unga ham 3-4 ta yo'lda sovg'alar terib ketdik. Keyin yo'q, yaxshi ko'rgan narsalarni terib ketdik unga. Chunki sayohatga chiqolmadi, shuning uchun. Mana ovqatni dodasi kutib turadi har kuni. Shuning uchun ham sayohatga chiqish kerak edi, Lola. Sen chiqmading. Endi senga o'zim narsa olib borishim kerak. Bitta ketding. Sen ketding. Boshqa yo'qmi? Ha, endi bu yoqdagilar qoldi faqat. Xo'sh. Bu yoqqa ket, bu yoqqa kel. Bitta ketding. Yana ketdi. Xo'sh, bu yerda ovqat juda ham ko'p ekan. Yaxshigina yig'dik. Lola. O, bu yerda yaxshigina ko'mir bor ekan. Endi men chirog'im ko'p. Bir yo'l darajamni ham oshirib boraman. Ana. Lola, uy qaysi tarafda edi? Voy, bilaman-da o'zi. Xo'sh. Короче, men bu yerdan borgan bo'lsam, bitta sakraymiz. Ha, Lola nimaga sayohatga chiqmaganini endi bildim. Men chunki yo'limda adashib qoldim. Ha, mana Lolani yozuvi ko'rindi, bo'ldi. Ha. Uncha uzoqda emas ekanmi? Lola, men sayohatdan keldim. Senga qara nima olib keldim. Hey, hey, Lola. Qara senga nima olib keldim? 7 dona gul. Maysa, qo'yibman mana shu. Ha? Chiroylilarni olib keldim, faqat shular bor ekan. Atirgul, har xil lola, shunaqa gullar bor ekan, faqat shuni olib keldim. Bormi? Sovg'a salom bilan borish kerak. Iya. Ey Lola qara. Berkib ketgan joyim nima bo'ldi? Barglar to'lib ketgan. Yotog'im qani? Ha, olib ketgandimi? Lola lekin uyim barg bilan to'lib ketgan. Kim qildi ekan? Ya, hamma narsani bu yerga qo'yaman-da. Ha, bitta fakillasak bolalar, chunki o'xshab qorong'i va qo'rqinchli. Mana bu yerlarga fakellar qo'yish kerak. Chunki kim biladi o'xshab nimalar bo'ladi. Balkim jinjalib ketar Lolani. Lola bechora ham o'xshab qo'rqmasin, betib qo'yaylik. Lolani jinjalib ketganlar. Shuning uchun ham u ham qo'rqmasin. Jim turibdir, bir fakellar qo'yib chiqay bir. Oqshom qorong'i, zulmatda o'tiraman. Mana oxirgi fakel, hamma yoq yoppa-yorug'. Ko'proq kuchim oldinga tutib qolsin-da sen. Men qayerdan bilay? Tiqding, ana. Qichimon. Nima bo'ldi? Bel. Yana qayerga borsin, orqangdan kelmay. Ey, momoni moloniga borib kelsin, Lola. Har biri orqangdan quvalab yuribdi, bilsang agar. Ha, o'la oldimga kel. Yo, quvalamayapti, ana meni ko'rdi. Aka, boks qilib. Na. Ana endi. Lola. Divaring mana yorug' joyi. Endi pastlarga bir факел lar qo'yib chiqaylik mana. Mana. Mana hamma yoq yorug' tursin, shu moblar spawn bo'lavermaydi. Ko'tini qisib o'tiradi. Mana chiqyapman, e. Qo'yam mana. Ha? Xo'p, bolalar, video tugadi.